Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam. Ko'p kanallarda ko'ryapsizlar, YouTube kanallarda chegarada qolib ketgan o'zimizni vatandoshlarni hozirgi kunda qanaqangi sostoyaniyada yashashi, suvsizlik yoki ochnaxo'r shu masalalarda ko'p videolar chiqdi. Buni ko'rib men haqiqatan ham shundaymi yo'qmi deb o'zimizni Uztrend onlayn maktabini o'quvchilarini yubordim. Borishib, haqiqatan ichkaridan situatsiyani o'rganib chiqinglar. Nima ekan, nima so'z? Haqiqatan ham odamlar shuna qiynalyaptimi? Shunchaki mana ko'rib turibsizlar, hozir video rolikda furachilar non beryapti, odamlar nonni hatto talashyapti. Keyin aytilgan u yerda homilador ayollar, yosh bolalar bormikin, yo'qmi? Yani har xil gaplar yuribdi. Kimdir bunaqa gapiradi, kimdir bunaqa. Biz shu aytayapman, siyosatga aralashish vobshe niyatimiz yo'q. Qo'ldan kelguncha odamlarga shu og'ir paytda qo'limizdan kelguncha yordam berish maqsadimiz faqatgina shu. Shu maqsadda bolalar borishuvdi. Demak, qaranglar. Bizi onlayn maktabimizni bolalari Uztrend onlayn maktabimizni bolalari borib hozirgi kunda video materiallar tashlab berishdi. Haqiqatan ham yosh bolalar bor ekan, haqiqatan ham. Odamlarda yashash sharoiti juda ham og'ir. Ko'chada shu palatkalar qilib yoki kimdir shoqshab bolalarni tashab yotishibdi. Ko'proq adyollar kerak ekan. Suv kerak ekan ko'proq. Yegulik faqatgina soy payok bo'lyapti, o'zi faqatgina shu non va shu non bilan nima topsa o'shani yeyishyapti ekan odamlar. Juda ham narx-navolar qimmat. Ichidan bolalar o'rganib chiqishdi, o'sha yerga suv olib kelib sotishyapti ekan odamlar. Palatkalar olib kelib sotishyapti. Juda ham narx-navolar qimmat. Demak, bu narsalarni hammasini o'rganib chiqib, dori-darmon yana hammasini o'rganib chiqib, biz shu yordam masalalarini organizovat qildik. Hozir kunda suv yetkazib berildi. Va ko'pchilik hozir videoga ham tushmayapti. Yo'lish bizda maqsad shu berayotgan narsalarimizni video qilib ko'rsatish emas, haqiqatan ham odamlarga shuna qiyinchilik paytida yordam berish. Qo'limizdan kelguncha, qo'limizdan balki aytayapman millionlab yordam qilish kelmasa ham, har qalay shu qo'limizdan kelguncha yordam qilamiz. Demak, yana Moskvadagi bizi onlayn maktabimizning o'quvchilari tayyor uje, hozir shu videoni rolikni qo'yib bermoqchiman. Shu kuni shu mana bugun juma, yanagi juma kuni Moskvadan chiqib ketishar ekan. Shu o'zi ular ham katta mashina qilishibdi. Video rolikini hozir ko'rasizlar. Telefon raqamlari qo'yilgan. O'shanda ham bemalol telefon qilib, agar kimda qanaqangidir yetishmovchilik, nima hozirgi kunda u yerda suv, adyollar, har xil issiq kiyimlar, kechasi yotganda sovuq ekan, dori-darmon va hokazo va hokazo. Agar kimni qo'ldan shu narsalar kelsa, Moskva shahrida bo'lsanglar, mashina bor, bemalol telefon qilaverasizlar, o'zi video rolikni qo'yib beramiz, ko'ringlar. Bizi o'quvchilarimiz, biz bulardan faxrlanamiz. Yana shu narsani aytib o'tmoqchimanki, bizni onlayn maktabimizni filosofiyasi atrofingdagilarga yordam qil. Qanchalik atrofingdagilarga yordam qilsang, Xudo senga shuncha yordam qiladi. Aynan menda shunday bo'lgan. Shuning uchun bu maktabdagi o'quvchilarni har birini hurmat qilaman. Har biri mana shuni yordam berishga hozir tayyor. Bundan faqatgina faxrlanaman. Demak do'stlar, hozir video roliklar ko'ramiz. Keyinchalik yana video rolik bo'ladi. Shu chegaradan nima ahvol, nima situatsiya. Tezroq hamma narsani ko'rmoqchi bo'lsanglar, mana Instagram sahifamga kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Instagram sahifamda yana batafsil video roliklarni chiqarib boraman. Hozir do'stlar, shu chegaradagi qolib ketgan yurtdoshlarimizni dardini o'rganib chiqyapmiz. Nima kerak yordam, Xudo olsa hammasini yetkazamiz. Hamma-hammaga rahmat. Endi esa video rolikni ko'ramiz do'stlar. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan biz yana ko'rib turganingizdek, yosh yangi chiqayotgan yaxshilik sari deb yo'l olgan komandasi. Aziz do'stlar, bizga murojaatimiz sizlarga. Barcha mana shu Moskva shahrida, Rossiya shahrida territoriyasiga yurgan barcha musofir aka uka, yor birodar do'stlar uchun iltimos, qo'llaringdan kelgancha shu videoni keng tarqatinglar. Barcha aka ukalar ko'rsin, sizlardan faqat shu bizaga juda katta yordam
muhtoç bo'ladi. Aziz do'stlar, kuni kecha bitta video rolikni ko'rdim. Men u video rolikni ko'rib chidab tura olmadim va shu video rolikni chiqarishga va shu qarorni qabul qilishga komandamiz bilan birgalikda fikr qilib shu maslahatga kelib chiqdi va borishga majbur bo'ldik. Chegaraga yotibdilar. O'tlarning ustiga nonga zo'r bir burdan non. Aziz do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Bor yo'g'i bir dona non. Non uchun shuncha talosh. Bu videoni ko'rib men chidab tura olmadim va qaror qillik komandamiz bilan birgalikda 17-chislo bo'lyaptimi juma kuni? Kelgusi juma kuni 17-chislo kuni juma kuni kechga soat 10 da mana shu mashinamiz bilan birgalikda komandamiz bilan birgalikda Mashtakova chegarasiga boramiz. Yordam chista. Qo'llaringdan kelgani 2 5 litrlik suvmi? 2 bulkami? 2 batom 23 so'm 24 rubl turadi ashanga. Liboy narsa topsalaring olib kelinglar, mana nomer telefonlar bo'ladi mana bega. Telefon qiling, biz qabul qilib olamiz. Agar olib kelishga vaqtlaring bo'lmasa, kela olmasalaring, telefon qilinglar, kechalari chiqib mashinalar bor, hammasi xizmatga borib o'zimiz yig'ib olamiz. Agar u ham qo'llaringdan kelmasa, shu videoni keng tarqatinglar. Barcha musofirlar ko'rsin, o'zimiz harakat qilamiz shu narsani qilishga. Aziz do'stlar, bizlar chiqamiz. Juma kuni kechga metro cho'plistanga yig'ilamiz. Kim ishonmay qonlar bo'lsa, marhamat kelinglar, telefonlashinglar, uchrashamiz. Narsalarda ham 41 kilometrga Mukatka bozor bor. Cho'plistan metro bilishasiz, undan keyin Futsitini Olliga. O'sha yerga sikladga hamma yukni yig'amiz. Kim nima, ayollar yerga yotibdi. Buna laminatni tagiga taylaykon narsa bor-ku, falgami nima? Falga olsak, falga yaxshiroq. Falgami, matrasmi 200 rubl turadi matras. 2 5 litrlik suv 50 so'm turadi. Suvga zo'r odamlar. Aziz do'stlar, biz ham musofirku, bir-birimizga yordam qilmasak agar shunaqa vaqtga, shunaqa kunga, hay libo odam hayotga kelgandan keyin adashadi. Adashibdilar, boribdilar shu yerga, chetdan turib kulib, nimaga bording ahmoq? Bo'ynaga yana davleni berib ularga psixologik kerak emas. Lutchi qo'ldan kelgancha yordam qilaylik. Bu dunyoga faqat yaxshilik qoladi. Bizdan yaxshilik qoladi. Agar hech kim hech nima yordam qila olmasa ham shu videoni keng tarqatinglar. Biz o'zimiz borib, hamma musofirlar otidan ko'ribmiz. Barcha yordam non, tarbuz, qavun, kiyim, kechak, suv asosiysi. Bo'ynaga yotishga dori stramon aptekaga 10 rubl turadi. Qancha bir 10 ta stramon olib telefon qilsangiz ham biz borib olib kelamiz, xursand bo'lamiz. Yo'q bo'lmasa o'zimiz olib ketamiz. Yosh bolachalar bor. Prosta u narsani ko'rib turolmadik biz. Mayli hech nima qilmasalar ham shu videoni keng tarqatsalaring ham biz rozi. Barcha shu musofirlar ko'rsin. Aziz do'stlar, yana misol Navoiy xonaga ishlayotganlar bor. Shaurma xonaga ishlayotganlar kim nima kimdir pomidor sotadi, kimdir nima sotadi, farqi yo'q. Liboy narsa. Katta qazon bo'lsa, hozircha bizga topilgan 110 litrlik qazondan 2 prosta ega odam 300 400 ta. Endi 1000 tami 1200 tami endi qo'ldan kelgancha katta qazon kimga bo'lsa, katta qazon telefon qilinglar, borib olib kelamiz 2 kunga. Strokaga ishlayotganlarga bor katta qazon, boshqalarga borib biz o'sha yerga yo'q, o'choq kerak emas. Yerni qavlab o'zimizga dehqonchasiga osh qilib issiq osh yeganlari yo'q odamzod. 2 odam bo'lsa issiq osh yegani yo'q. Sizlar o'ylab ko'rasiz, biz ishdan kelamiz, uyga ovqatimiz tayyor, o'tiramiz, yeymiz, qorin to'q cho'zlamiz, yotamiz. Lekin odamzod degan mashina ichiga tiqilib yotib, yerga sumkalarda ustiga yotib issiq ovqat yegani yo'q. Go'sht olamiz. Birinch hamma narsa olamiz. Mana do'stlar, video rolikni ham ko'rdinglar, Moskvadagi yurtdoshlarimiz. İltimos qo'yilardan kelguncha agar narsalar bo'lsa, olib beringlar. Shu mashin bilan chegaraga yetkaziladi. Pul bilan yordam bermoqchi bo'lganlar, mana bank karta raqam, bu lichni o'zimniki do'stlar. Keyinchalik atchot ham ko'rsatamiz. Bu narsalar endi bar xalq puli. Buni ko'rsatamiz. Yana do'stlar, hozir aynan shu chegarada aytiluvdi, yosh bolalar haqiqatan ham bormi yo'qmi deb. Hozir bitta video rolikni ko'ramiz do'stlar. Aynan haqiqatan ham chegarada yosh farzandlar, yosh bolalar bor ekan. Ular begunoh. Hozirgi kunda hech kim bu situatsiyada do'stlar, kimnidir aybdor qilish bu to'g'ri emas. Na davlatni, na situatsiyani, na boshqani. Shunchaki hozirgi kunda mana pandemiya tufayli, mana shu koronavirus tufayli ko'rdinglar, hamma chegaralar yopiq. Buni kimdir aybdor qilish va ayblash bu to'g'ri emas deb hisoblayman. Faqatgina o'z qiyinchilikda bir-birimizga yordam qilaylik, zo'r bo'ladi.
hamısı ötkünçü dostlar. Hamısı ötüp etadı. Sabır fakat. Demek hozu video rolükte görəmiz dostlar. Assalamu alaikum. Xalqdan bir ko'ringlar. Hammasi yerda yotibdi. Oddigina mana shunday kapani ichida yo'q qumlishlar yo'q. Kun soğuk, juda ham soğuk. Hamma tirishib qolyapti. Kechasini so'yib yotish juda ham qiyin. Kimni qo'ldan kelsa iltimos yordam beringlar mana shu xalqqa. Kuch birlikda badashga qilish kerak. Mana xalqda ahvolim soğuk. Kecha shaxsan meni o'zim chirib yotdim. Juda ham pogoda soğuk. Salmani. Oddiy tagiga bitta matras to'shab qo'yib, mana tagiga bitta matras to'shagan, tamom yopingich insonlarning narsasi yo'q. Mana bu yerda ham odamlar shunday yo'q, ostik tagiga kurkasini tashlab, tamom yopingich yo'q odamlar. Salmani ayollar, mana bu yerda ayollar yotibdi. Pilyonkani ustida yotibdi. Salmani bu yerda erkaklar bilan ko'ryapsiz, mana yopingani. Nersalari yo'q. Buni akalar tashqarida. Mana odamlar bilan bitib uxlab yotibdi. Bu yerda juda ham xalq ko'p. Ularga faqat yordam kerak. Hammasini mana shunday hammani ahvoli xuddi shunday bir xillar uyalyapti. Bizni ko'rsatmanglar. Biz xohlamaymiz sharmanda bo'lishni deyapti. Mana bu yerda ayol. Mana ahvol juda ham qiyin. Oddiy mana shunday kapada olyapti. Mana bu yerda yoshgina go'dak bor. Yaşkını kadar buluyor, tuşuna karayalım, sonra odamlar. Yordam vereyim diyeyim, babamın acısın ki teylik, bana yaş belirlik bizler, bana oturumuz şehirge. Yordam versin bizler, babamın oturuyor, kıyınalım kaldık bana çiğe kıyındı. Yaş belirlik biz, bizler de ötkezinler babamın. Bana yaş belirimiz, bana yatıptı bana karay. Hiç şeraitimiz yok, hiç nersemiz yok, bana yaş bu sefirler ötkezinler. Bana yaşın, yordam versin. İltimaz, bir zenge aitin, babamın, yordam versin bizler. Do'stlar, bizning shogirdlarimizdan biri Boburjon o'sha yerga borib, mana shu nima desam bo'ladi, shu xalq qanchalik qiynalayotganini o'zini o'zi his qilish maqsadida shu u insonlar bilan birga o'zi yotib turib, nima yeyishsa yeyishyapti. Qayerda yotsa yotishyapti. Вообще, Bobur молодец. Video rolikda ham qo'yamiz hozir. Bakalar ichida Bobur Mo'minov yotibdi mana. Mana Bobur Mo'minov yotishini qarang. Yerda yotibdi, tagida hech nima yo'q. Mana oddiy bir kapani ustida yotibdi. Kapacha bor. Mana shular. Bera bunday insonlar juda ham ko'p. Men insonlar juda ham ko'p. Mana insonlar kapada yotib. Hammamda kamazga yopishadi. Kamazdan nom beringlar, xleb beringlar deb, sakrab suv beringlar deb hamma kamazga oldiga chiqib yopishadi. Mana akam qo'l ko'tarishini ko'ryapsizmi? Hatto sigaret so'rayapti hozir. Vaziyat juda ham og'ir. Salmanim bu yerda xalqni yotishini qarang. Xalq juda ham ko'p. Iltimos kimni qo'ldan qanday yordam kelsa, iltimos yordam beringlar. Vaziyat juda ham og'ir. Buni oxiri yo'q mashta. 2 km joyga joylashgan odamlar mana shu yerda. 2 km. Bunaqa juda ham xalq shunday juda ham ko'pki ularda ularga yordam kerak. Iltimos kimni qo'ldan qanday yordam kelsa yordam beringlar.
Mana dostlar, hamma yangiliklardan xabardor bo'ldinglar. Qo'ldan kelguncha masshtabniroq yordam berishga harakat qilamiz, ko'rsatamiz hamma-hammasini. Kuch birligida, birgalikda kuchliroqmiz do'stlar. Bu hamma qiyinchiliklarni yengib o'tamiz, xudo xohlasa. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha xayr, ushbu video rolikni qo'llab-quvvatlab like bosib, kommentariy yozinglar. Bizga bu faqat motivatsiya. Rahmat.